Yo'qroz ketdi. Kir. Kadr ketyaptimi? Qarachi, kadr. Bo'ldi, ketyapti. Do'stlar, biza kim zo'r uy qurar kimni? Birinchi qismini olyapmiz. Birinchi qismi. Wi-Fi ga ulan nega ulanmagansan? Ulangan. Chiqib ketgansan-ku. Bo'ldi. Yo'qroz kirdim. Kir zo'r uy qurar kimni birinchi qismini olyapmiz. Nariqa bo'lsin. Ketdi. To'xta, kadrni ko'r, bir bo'lib qolmadimi? Yo, yaxshi, bo'ldi. Mana shu yerda sen uyni qurolman, mana yerda quraman. Hop, ketdi. Tezroq bo'y. Hop, ketdi. Allaqachon ketib qo'ygan. O'zimga joy qilyapman. Qanaqa joy? Endi aytmayman. Parrandaligi uchun joy. Parrandalik firmada pashti. Qanday ko'ryapsan? Baribir menimcha zo'r tushadi. Ko'ramiz. Ko'ryapsanmi? Ha? Yana o'sha Boshqacha. shu uyni ko'ryapsanmi? Bu rasvo uyku bu. Uymas bu. Hovli bu. Men senga hovli qurish demadim, uy qurish dedim. Hovli ham uy qilaman-da. Hovli uy. Mana qarab qo'y. Hovli uyi. Ben televizor chiqsach. Ko'ramiz. Kommentariyaga yozib ko'rsin qani. Hamma ma'ni aytishadi. Ko'pchilik ma'ni aytadi. Qalaysan? Yo'qmi? Va nihoyat meni birinchi marta yedirgan odam. Kim? Yedirgan. Shuncha paytdan beri yedirmadim. Men seni yedirib yurdim. Men yedirib qo'ysamchi. Sen zo'rg'a bir marta yedirgan. Qaysida? Hozir. Bo'ldi. Bo'ldi, tezroq uyingni ko'r. Ko'ryapman. Endi sen qachon bo'lasan? Sen bo'ldingmi? Mana qashi bo'lasan mana. Ketdi. Qo'shiqchilikda qo'shiqchilik qilmoqchi. Mani uyim bir etajli bo'ladi. Lekin shunda ham dahshat chiqadi. Kichkina qilib qo'ydingmi? Ha? Uying kichkina qilib qo'yding. U dard chiqadi, ishon. Ichiga ko'p narsa sig'maydi. Yo'q, narsa qo'ymoqchimisan? Yo, u dard chiqadi hozir. Mana. U dard mana. Oltin pol qo'yaman degan. Oltin pol, mana tanladi oltin pol. Aytamiz. Ketdi. Bugun ham aytaman, hozir aytaman. Obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. O'zim ham videolarimda shunday deyman. Har doim obuna bo'linglar deyman, lekin hech qaysinglar obuna bo'lmaysizlar. Faqat Abdullohga hurmat-asabida. Abdullohning ham bitta obunachisi bor. Shuni ham men bosganman. Nechta yozdi? Uloq savaram o'tligini qilyapti. Men uyim boshqacha qilaman bu safar. Qanaqa? Aytmayman. U uyni ichiga mollar qo'yib qo'yadi. Ijamda. Abdulloh qilchi? Va bola bu uy, mayli.
Men hali bitgani yo'q. Bitganda ko'ramiz. Men umuman boshqacha. Hovlili uy saniki. Bo'ldi, zo'r ekan. Ha, holiga turli xil narsalar qo'yaman. Turli xil uy ekan, bo'ldi, zo'r ekan. Bu Minecraft'dan bormi? Na boshqa. Nima edi? Baliq tuxumi bormi? Baliq qo'yadi. Ha? Minecraftda baliq tuxumi yo'q deydi. Bo'ladi. Ya bo'lmaydi. To'rtta ko'raychi. Bor. Baliq tuxumi emas, baliq tuxum bo'lmaydi. Olsa nasıl bo'ladi nima deyapti? Bitta idishga qo'ygan baliqcha bo'ladi. Ha, o'shandan olsa bo'ladi. Bormi hozir? Bor. Yo'q. Bor. Eski versiya lekin. Eski versiya yo'q. Demak, Yangi telefon olib, yangi versiyaga o'tamiz. Sandiq. Vaqti ovoz bori yo'qligini ham borligini ham bilmaganmiz. Bu safar bo'ladi. unga kripeni yaqib qo'y. Tepalariga kirib ketadi. Kalla chaladi. Shuni bitta qo'shib qo'ymasam ham bo'lmaydi. Shuda. Qo'sh qo'yishni bilaman lekin. Bo'ldi endi. Shuncha Chiqamiz. Birlashib ketdim. Sultan mahalga boryapsiz. Aytaymi hozirni gaplashib? Ayt. Ne sapchi? Hey! O'zing tozalaydi. Ora, ey. Hali ham uzunlik bilan yonmaydi. Uch. Bitta so'qmayman. Buni uchta. Daryoga tushirdim. Uchta. Kirsalar. Shuncha deganimni o'zan qilib berardilar. Hali ham o'g'liga yondirib olmadim. Bo'ldi. Komment javob qo'yasizlar. Kommentda bilmadim nima yozib qo'yasizlar. Behruz zo'r uydi, Behruzda uy zo'r deb qoldiringlar. Kimni uyi zo'r chiqqanini hozir ko'ramiz. Ko'ramiz. Kimni uyi chidamliroq ekan? Chidamli. Bor. Ha. Abdulohni yondiramiz. Bor. Aka oxirida ham portlatamiz kimni uyi. Mustahkam ekan. Shuni ham tekshiramiz. Obsidianlar qo'yib chiqaman-da. Bilmoqsan yirtaman Behruz. Hech bo'la qolmayman. Oxirida portlatamiz buni. Qanaqa? Nima qilyapsan? Kirisa. Qo'yibman. Portlasalar. O'chir. Yaxshi. Hey! Ha. Isqot. Uçmadı-ku. Hali uçmaganmi? Uzr lekin uzr. Xuddi menga yo'q beradi.
Yondur akmayıcı, yondaydı. Yonsa. Otursam. O yondur. Üstülen, bakıyor otursana. Timur gibi. Timur yanan aldın mı? To'xta. Endi qil. Endi uchi. Uchishda O'zi o'zi? Yo'q, o'zi o'zi. Qattiqroq. Qilsa. tursing. Hozir qiladi. Ilmi tish joylarini ham qilasan. Ya, bo'ldi, ketaver, endi hozir. Kech bo'ladi. Kech bo'lganda ketdi. Oyani sen qilgan bloklaring. Pastlarni o'zing qilarsan. Uzr. Bunaqa bo'ladi deb o'yladim. Ha. Ola ye, qil. Böyle haqqoniy butun do'stlarni hozir kuzatamiz. Haqqoniy bo'lsin shu barcha yo'lamasi mana. Sen uyni quraverma. Kuzatyapman. Tezroqqa. Nima qil? Abdulloh. Ertalab. Asliga kirib ertalab qo'y. Yo'q. Bo'lmaydi. Bittadan chiroq cho'qilib bor. Nima bo'ldi? Nima qilding? Qil. Menga kerak joylaring uchun. Yondiramiz. Bu o'yin kim zo'r uy quraydigan emas. Bu o'zini uyini yondirish degani. Abdulloh sen uying katta edilar lekin. Biznes katta. Bizni kichkina artmaydigan edi. Zaritgan bo'lib. Navasi bo'ldi. O? Lekin uyquda bo'lgan ekan. Jo'lama yo'qlama. Abdulloh uyingga qaraverdi, uyingga qaraver. Ko'rdim. Masab do'stlar, mana shu joyda tugatamiz. Obuna bo'lib like bosib qo'yinglar. Mana Abdullohning ham uyi yo'q bo'lib ketdi, o'zimniki ham yo'q bo'lib ketdi. Sizlar hammaga xayr. Bu yer kim zo'r uy qurar kim emas, kim o'zini uyini yo'q qilar kim bo'ldi. Obuna bo'lib like bosinglar. Davay Abdulloh madad deb qo'y. Bu yoqda sanasi uylar pompa yo'q qolaman qarab. Bo'lsa bo'pti do'stlar, obuna bo'lib like bosib qo'yinglar bu bechoraga. O'tmayapti. Achetdi hozir. 6 sekund. Birinchi.